Goho shodlik, goho g'am, oilaviy drama yo'nalishidagi film bo'lib 2000-yil yilda suratga olingan. Ammo 2001 yil 14 dekabrda efirga uzatilgan. Mazkur film O'zbekiston yoshlar NTT telekanallarida turlicha ovozlar bilan 3 marotaba tarjima qilingan. Davomiyligi 210 daqiqa. Bu rejissyor Karan Johar'ning Hayotda hamma narsa bo'ladi filmidan keyingi ikkinchi kinosi edi. Prodyuser Yash Johar. Film 3 urdu, hind va ingliz tillarida taqdim etilgan. Hindiston, Misr va Angliyada suratga olingan. Dharma Production va Yash Raj Films bayrog'i ostida ishlab chiqarilgan. G'ulom filmidagi Atya Kiyahandala qo'shig'idan foydalanilgan. Film uchun 10 qo'shiq kuylangan. Qo'shiqlarni Udit Narayan, Sonu Nigam, Lata Mangeshkar, Alka Yagnik, Sunit Kichuhan, Amit Kumar, Kavita Krishnamurti, Sudish Bhosle, Adish Shrivastava, Subramanyam, Usha Utup va boshqalar kuylagan. Ushbu super hit turli marosimlarda eng yaxshi film, eng yaxshi rejissyor, eng yaxshi dialog, eng yaxshi sahna, eng yaxshi aktyor, eng yaxshi aktrisa, eng yaxshi ikkinchi plandagi aktyor, eng yaxshi ikkinchi darajali aktrisa, eng yaxshi xonanda va hokazo mukofotlarga erishgan. Shohrux Xon Rahul Raychand rolini o'ynagan va u paytlarda 35 yoshda bo'lgan. Aktyorga Fathulla Masudov ovoz bergan. Karan Johar'ning 5 filmida qatnashgan. Kajol bilan umumiy 10 filmda ishlagan. Kajol Anjali Sharma rolini ijro etgan va u vaqtlarda 26 yoshda edi. Aktrisaga Lola Eltoyeva ovoz bergan. Karan Johar'ning umumiy 5 filmida o'ynagan. Amitabh Bachchan Yashvardhan obrazini yaratgan va film vaqtida 58 yoshda bo'lgan. Faxriy aktyorga rahmatlik Hoji Akbar Nurmatov ovoz bergan. Karan Johar'ning Hech qachon alvido demang filmida ham rol o'ynagan. Jaya Bahaduri bilan hayotda ham er-xotin hisoblanishadi. Jaya Bachchan Nandini Chandran rolida chiqqan va o'shanda 52 yoshda bo'lgan. Ritik Roshan Rohan Raychand rolini o'ynagan va u davrda 26 yoshda bo'lgan. Aktyorga Shomahmud Shorasulov ovoz bergan. Karina bilan 5 filmda hamkor bo'lgan. Karina Kapur Pooja Sharma rolini o'ynagan va u zamonda 20 yoshda bo'lgan. Aktrisaga Barno Qodirova ovoz bergan. Rani Mukherji, Farida Jalol, Sushma Setih, Simona Sinh, Himani Shivpuri, Alok Nath, Johnny Lever, Jugal Hansraj, Parzandastur, Jibran Khan, Amar Talwar, Achala Sachdev, Vikas Sethi va boshqalar bir zumlik rollarga ega.